Ha, nimaga yig'layapsan? Qo'shimni расчёска qilib bering. Расчёска nima? Bunday qilib chizib beradi-ku. Ha, раздешёвка mi? Yo'qoling siz o'zingiz дешёвка. O'li bular oppoq pishmagan yema. Yig'lama. Bo'ldi, muncha yig'loq bo'lgansan. Mayli, tirriq bo'lasan shunchaki. Habbiga tiyiq beramiz bo'lmasa, yema shuni. Man Fransiyaga ketaman. Parijga olib borasiz mani. Romantika qilgim kelyapti. Sen Fransiyani aytishni o'rgan undan ko'ra. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hamma narsani yig'lab yengadi bu ayollar. Mana qara, qulog'ingni necha marta teshtirgansan? 4 marta teshdirganman. Ammo yoshligimda qayerdan tishlaganman buni? Bunisini tishlagansiz, bunisiga ikkita bor-ku. San'at, san'at. Man opamdan 4000 dollar qarz olib keldim. Qancha? 4000 Nima? dollar. Qancha? 4000. Dollar. Ha? Oh, oh, yuragim infarkt bo'ldimi? Bu erkaklar dollarni eshitsa shunaqangi yuragi infarkt bo'lib qoladi-ya.